Siz kimsiz o'zi? To'rttagina surani ko'z yumib yodlab beradigan xo'rivachchasiz, xudo emassiz. Sizlarning kitobinglarda tuhmatchini nima qilish kerak deyishgan. Tuhmatchini tilini kesish kerak deyishgan. Tuhmat qilayotgan bo'lsam, Kalomulloh ursin. Uradiyam. Kerak bo'lsa uradiyam. Shuning uchun halollik haqida boshqalar gapirsa ham, san indamay yurgin. Xudoyiga borib, Qur'onni o'qib turib, tugunni uchiga necha pul tugilarkin deb kutib yurgan mo'ltana odamsan-u, menga g'irromdan gapirasan? O! Jirillama. Shaharda mingta Asadbek bor. Sen bittasidan gumonsirabsan. Volgani topib berishadi. Men bunaqa mayda ishlar bilan shug'ullanmayman. Qani, endi ko'tarar. Amin. Allohu akbar.